Assalomu alaykum aziz YouTube ishqibozlari va kanalimiz obunachilari. Mana 2 xonali karobka uylarimizni yana ko'rsatishda davom etamiz. 70 kvadratli karobkali uylarimiz ko'pchilikni talab va istagiga binoan karobka uylarimizdan ko'rsatyapmiz. Mana bu bitta katta xonasi. Tirzalar akvaplastdan qo'yilgan. 4 etajli domning 3-chi etajida joylashgan 70 kvadratli 2 xonali uylarimiz. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, ekran yuzidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana zali, mana bu yoqda yana bir xonasi bor. O'zlaringizga ma'qul qilib, remontini qilib olaverasizlar aka ukalarim. Marhamat. Kommentariyada o'z izohlaringizni kutib qolaman. Kimda kim zo'r uylardan olmoqchi bo'lsa ham kanalimizda o'tib ko'ringlar. Bundan oldin tayyor uylarni ham chiqarib ko'rsatdik sizlarga. Remontligi ham bor, karobkaligi ham bor. Kanalga o'tib bemalolgina ko'rish verasizlar. Mana bu yeri oshxonasi mana. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Mana hozir koridorni ham ko'rsatib o'taman. Eshiklari temir eshiklardan o'rnatilgan. Tarafta qo'shnilar ham yaxshi bu yerda. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.